Leo jigar, qachon siz oxirgi marta maydonda yugurgansiz? Ha, menga yugurganim uchun emas, aqlim uchun pul to'lashadi. A sizchi, Cristiano, qachon oxirgi marta pas bergansiz 40 metrdan darvozaga tepmasdan? Man shunchaki o'zimga ishonaman va hatto to'p ham man uni tepishimni yaxshi ko'radi. A sizchi, Leojon, 5 marta Chempionlar Ligasini yutish qanaqa bo'lishini bilasizmi? Sizchi, jahon chempionati finalida o'ynash qanday bo'lishini bilasizmi? Ta'sirli, ta'sirli. A mayli. Bitta jiddiy savolda, siz qachondir mani harakatlarimdan motivatsiya olganmisiz? Albatta, har doim qachon siz ertalab soat 5 da тренировка qilayotganligingiz haqida surat qo'yganingizda, men shuni tushunib yetamanki, demak, telefonni o'chirib, uxlash vaqti kelibdi. Lekin paroling man siz futbol ancha zerikkan deb bo'lgan bo'lardi. Ha, albatta. Sizsiz futbol bu internetsiz Wi-Fi kabi. Sizsiz futbol esa tuzsiz salatdek gap. Nima desa desinu, lekin biz tarix yaratdik.